Bugun jonajon vatanimizda hamma sohalarda yangilanishlar, o'zgarishlar bo'layotganiga guvohmiz. Shiddat bilan kechayotgan islohotlar jarayonida davlat boshqaruvidan tortib, eng quyi bo'g'inlargacha zamon talablariga moslashyapti. 2019-2020 yillarda Toshkent viloyatini kompleks rivojlantirish dasturi shakllantirildi. Aholi turmush tarzini yaxshilash, yangi ish o'rinlari yaratish, xorijiy sarmoyadorlar bo'yicha puxta reja ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq qilindi. Poytaxt viloyatining ma'muriy markazi Nurafshon shahrida ham misli ko'rilmagan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilyapti. Yangi inshootlar, korxonalar, tibbiyot va ta'lim muassasalari, sport majmualari, ravon yo'llar, ko'priklar, mahalla guzarlari, bozorlar, xiyobonlar barpo etilyapti. Eng muhimi, odamlar ongi, tafakkuri o'zgaryapti. Ular islohotlar bilan hamohang odimlamoqda. Ushbu jarayonda hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatining samarali tashkil etilishi aholi muammolarini yaqindan o'rganib, uni bartaraf etish imkoniyatini bermoqda. Katta qurilishlar bo'lyapti. Juda katta mutasaddi tashkilotlar ertayu kech ishlashyapti. Yangi zamonaviy tipdagi uylar qurilmoqda. Biz xursandmiz bundan. Oldingi holati bilan hozirgi holati tubdan farq qiladi. Prezidentimizga ming rahmat. Shunchalik biz uchun jon kuydirib, shunchalik mana qishloq ahli ham shaharliklarga o'xshab shunaqa yaxshi hayot kechirishsin deb jon kuydiryaptilar. Biz xursandmiz bundan. Aholi bilan o'tkazilayotgan muntazam muloqotlar shuni ko'rsatmoqdaki, bunday jonli suhbatlar qog'ozlarga sig'may qolgan tafsilotlarga oydinlik kiritish, ortiqcha ovoragarchiliklarsiz u yoki bu masalaga daxldor yangi va qo'shimcha ma'lumotlarni aniqlashtirib olishga zamin yaratmoqda. Nurafshon shahri poytaxt viloyati markazi hisoblansa-da, hali o'z yechimini kutib turgan qator masalalar borki, aholi ushbu muammolarning yaqin vaqtlar ichida ijobiy hal etilishini istamoqda. Ana shunday muhim masalalardan biri bu toza ichimlik suvi muammosi edi. Davlatimiz rahbarining 2019 yil 1-3 iyun kunlari Toshkent viloyatiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlarga asosan Nurafshon shahri bo'yicha jami 21 km toza ichimlik suv quvurlari tortilib, aholi toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Bundan tashqari Obod mahalla dasturi doirasida Yoshlik va yuksalish mahalla fuqarolar yig'inida jami 5 kilometrga yaqin yangi quvurlar tortilishi natijasida hudud aholisining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyoji to'liq qanoatlantirildi. Ko'rib turganingizdek 25 kilometrli ichimlik suv quvurlari tortilmoqda. 10 mingdan oshiq aholi va 2 mingdan oshiq xonadon ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Smeta loyihasidan tashqari 4 sektor yordamida tashar yo'li bilan hozirgi kunga qadar Chig'iriq, Oybey, Yuksalish mahallalarida suv quvurlari tortildi. 2020 yil dasturida ham ko'rib chiqilgan yana 8 km qo'shimcha ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. 2022 yilgacha Nurafshon shahri toza ichimlik suvi bilan to'liq ta'minlanadi. 2019 yil davomida Obod mahalla dasturiga muvofiq Yuksalish, Oybek, Nurafshon mahallalarida belgilangan ishlar to'liq bajarildi. Buning uchun 11.8 milliard so'mlik respublika byudjeti va 1.7 milliard so'mlik mahalliy byudjet mablag'lari jalb etildi. Bajarilgan ishlar natijasida 3.5 km yo'l, 5.3 km ichimlik suv tarmog'i, 60 ko'chaga yoritish chiroqlari o'rnatildi. 200 xonadondan iborat bo'lgan 2 ko'p qavatli uy-joylar ta'mirlandi. Mahallalarning 1.5 ming kvadrat metr hududi ko'kalamzonlashtirilib, gulzorlar barpo etildi. Jajji o'g'il-qizlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishlari uchun 6 sport va bolalar maydonchalari qurilib, foydalanishga topshirildi. Xabaringiz bor, 2019 yil davomida davlatimiz rahbarining ko'rsatmasi bilan butun mamlakatimiz bo'ylab prezident administratsiyasi, xalq qabulxonalari mas'ul xodimlari, oliy sud, bosh prokuratura, ichki ishlar, sog'liqni saqlash, xalq ta'limi, maktabgacha ta'lim, bandlik va mehnat munosabatlari, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirliklari, sektorlar rahbarlari, barcha boshqarma va tashkilot mutasaddilari joylarga chiqqan holda odamlar bilan muloqot qilib, ularning dardu tashvishlariga quloq tutdi. Yangicha tizim va strategiya asosida tashkil qilingan ushbu ommaviy qabullar natijasida Nurafshon shahri aholisining ham uzoq yillik muammolariga yechim topildi. Fuqarolar murojaatlaridan kelib chiqib amalga oshirilgan ishlar tufayli aholi yashash maskanlari, ijtimoiy soha obyektlari, bir so'z bilan aytganda hududlar yangicha qiyofa kasb etdi. Jumladan Nurafshon shahridagi Oybek, Bobur, Obod turmush, Muhimiy mahalla fuqarolar yig'inidagi ichki yo'llarni ta'mirlash uchun zarur mablag' ajratildi.
asfaltlash ishlari bajarildi. Bundan tashqari Qumariq, Muhumi, Obod, Dehqonobod, Navroz, Dekantepa, Oppoq, Ma'rifat mahallalarining jami 11 kilometrdan ziyod ichki yo'llarga shag'al yotqizildi. Nurafshon shahri markazidagi ko'chalarning kengayishi hisobiga ayrim uy-joylar buzilishga tushgan edi. Ana shunday xonadon egalarining roziligi olinib, 87 oilaga Muqumiy mahalla fuqarolar yig'ini hududidan uy-joy qurish uchun joy ajratilgandi. Uylari bitgan oilalar esa asta-sekin yangi uylarga ko'chib kirmoqda. O'z o'rnida byudjet hisobidan mahalla ko'chalari shag'allashtirilib, bahor faslida asfalt qoplamasi yotqizishga tayyorlandi. Barqaror elektr, suv, gaz ta'minotini yo'lga qo'yish ishlari bajarildi. Hammasini rozi qilib, ular bilan kelishib, uyma-uy kirib, mana ko'pchiliklari hozir qurib, bitkazib, 32 ta xonadan ko'chib kelgan. Ko'chalarga kirib, ko'rib, ular bilan gaplashib, ularning muammolarini bilib, gaz quvurlari tortildi. 4 ta 5 ta xonadonning oldiga bittadan suv o'tkazish rejasi tuzilib, amalga oshish arafasida bo'lib turibdi. Bolalarni, odamlarni yurishiga yo'lli harakatini qilinyapti. Shahardagi ko'p qavatli uylarni kuz-qish mavsumiga puxta tayyorlash uchun 1 milliard 350 million so'mlik byudjet mablag'lari hisobiga 184 ta xonadon ta'mirlandi. 37 ta xonadonga zamonaviy isitish qozonlari o'rnatib berildi. Nurafshon shahar Toshkent yo'li ko'chasidagi markaziy maydonda joylashgan vaqtinchalik avtoturargohni ko'chirish orqali mahalliy aholi va tadbirkorlarga munosib shart-sharoit yaratib berish uchun Nurafshon shahar Navroz mahalla fuqarolar yig'ini Oxin Boboyev ko'chasida bosh reja va shahar hokimining qaroriga asosan avtoshohbekat majmuasi qurilishi rejalashtirilgan edi. Bajarilgan keng ko'lamli qurilish ta'mirlash ishlari davomida mazkur avtoshohbekatga kirish va chiqish qatnovini yaxshilash maqsadida Oxin Boboyev ko'chasiga kirish yo'li kengaytirilib, shag'allashtirildi. Endilikda mazkur yo'lga asfalt qoplamasi yotqizilib, qisqa muddat ichida zamonaviy avtoshohbekat to'liq ishga tushiriladi. Nurafshon shahar xalq qabulxonasi boshchiligida barcha sohadagi rahbarlarning aholi bilan bevosita muloqotda bo'lishi, ayniqsa sayyor qabullar orqali murojaatchilar huzuriga kirib borishi kutilgan natijalarni berdi. Xalq bilan ochiq muloqotlar davomida ichki yo'llarni ta'mirlash, ichimlik suvi ta'minotidagi kamchiliklar, aholi bandligi, ijtimoiy nafaqa, moddiy yordam ko'rsatish, kam ta'minlangan oilalarni uy-joy bilan ta'minlash masalalari bo'yicha murojaatlar kelib tushdi. Fuqarolar e'tiroziga sabab bo'lgan muammolar mas'ul tomonidan joylarga chiqib o'rganilib, zarur chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan, 1 sektor hududida joylashgan 2000 dan ziyod aholiga ega Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'ini aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash uchun 2019 yil davomida jami 7.18 km toza ichimlik suvi quvurlari tortilib, mahalla aholisi toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Shu bilan birga qishda loy, yozda chang holatda bo'lgan 550 metr ichki yo'llarga shag'al yotqizildi. İçimlik suvlari yo'q edi bizning Nurafshon shahrimiz Dehqonobod mahallasida. Suvlarni tashib ichardi aholimiz, nihoyatda qiynalishardi. Dehqonobod mahallasi fuqarolari 1 sektorga qilgan murojaatlardan kelib chiqqan holda mahallamizda suvlar kirgizilyapti, elektr chiroqlari qo'yilyapti, asfaltlar bo'lyapti, shag'allashtirilyapti ko'chalar, fuqarolarni murojaatlari e'tiborga olinyapti. Mutasaddi rahbarlar biz fuqarolarni oldilariga kelib murojaatlarni eshitganlaridan juda ham xursandmiz. Fuqarolarimiz o'z minnatdorchiliklarini bildirishyapti. O'rganishlar davomida Oybek nomli mahalla fuqarolar yig'inida aholining asosiy muammosi ichki yo'llarning holati, toza ichimlik suvi, elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq ekani ma'lum bo'ldi. Ushbu kamchiliklar ayni vaqtda bosqichma-bosqich bartaraf etilmoqda. Bolalarimiz oldin shu loy ko'chalarda yurardi, tut suvga botib yurishardi. Mana hozir yaxshi ko'chalarimiz, mana ko'rib turibsizlar. Asfalt bo'ldi barcha tot ko'chalarimiz. Mana chiroqlarimiz, tashqi chiroqlarni ham mana muammolarimizni xalqqa berishmoqchi. 12 ta ko'chamizning barcha yo'llarini asfaltlash ishlari amalga oshirilib kelyapti. Ko'chalar ravon, tekis, yorug' bo'lib, odamlar, qariyalar qiynalmasdan bemalol yuradigan bo'lishdi. Nurafshon mahalla fuqarolar yig'inida aholi bilan o'tkazilgan muloqot davomida bir qator muhim masalalar ilgari surildi. Jumladan, transport qatnovini yo'lga qo'yish, ko'cha tashqi yoritish chiroqlarini almashtirish va ichki yo'llarni ta'mirlash kabi murojaatlar qisqa muddat ichida ijobiy hal etiladigan bo'ldi.
Bu qishloqni avvalgi sharoitini gapiradigan bo'lsak, juda pastqam uylar, qorong'i ko'chalar edi. Hatto bolalarimiz o'qishdan kelayotganda qo'rqardik. Hozirgi sharoit bilan oldingi sharoitni taqqoslaydigan bo'lsam, yer bilan osmoncha farq bor. Toza ichimlik suvi kiritildi. Har bir ko'chalarga chiroqlar qo'yildi. Nurafshon shahrimiz haqiqiy shaharga aylanib bormoqda. Nurafshon shahrining 2 sektor hududiga qarashli 5 mahalla fuqarolar yig'inida 1000 ziyod aholi istiqomat qiladi. Hududda 42 ko'p qavatli uylar joylashgan bo'lib, ularga 2 xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati xizmat ko'rsatadi. Ma'lum bo'lishicha, ko'p qavatli xonadonlarning deyarli barchasi o'tgan asrning 60-70 yillarida qurilgani, shu vaqtgacha biror marotaba kapital ta'mirlanmaganligi sababli kommunal xizmat ko'rsatish sohasida qator muammolar yig'ilib qolgan edi. O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatining moliyaviy holati yaxshilanib, tijorat bankidan imtiyozli kredit mablag'i jalb qilingan holda bunyodkorlik ishlari bajarildi. Odamlarni ich-ichiga kirib, ular muammosini uyga borib o'rgangani yoqadi. Chunki ular hamma ham chiqolmaydi, muammosini ko'tarib, ularchi kirib, qiynalganlarni ko'rib, ko'zingiz bilan ko'rib, xonadoniga kirib o'rganganingiz bir boshqacha ekanda, hali bunaqa qilmasdik. Uni tashqaridan o'tib ketardik, mahalla ishlaganimizda. Bormi, bor, yashayotdim, yashayotdi qilar edik. Chuqur kirib o'rganmasdik. Hozir xonadonlarga kiraveramiz, kiraveramiz. Muammolarni o'rganish natijasida mana hayotimiz kundan-kunga yaxshilanib boryapti. Uylarning tom, yerto'la qismi ta'mirlandi. Yo'llarga asfalt qoplamasi yotqizildi. Noqonuniy qurilmalar, o'ramlar bartaraf etilib, ularga tutash maydonlar tartibga keltirildi. Xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatining xizmat ko'rsatish sifati oshirildi. Iste'molchilarning elektr, gaz ta'minoti sifati yaxshilandi. Kanalizatsiya bo'ldi, suvlar mana tortilyapti, yo'llarimiz asfalt bo'ldi. Oldin toshli joylar bo'lardi, o'shalar hammasini tekislab, chuqurlarni hammasini asfalt qilib bo'ldi. Kommunal to'lovlarga to'lashimiz kerak, suv, gaz, chiqindilarga hammasiga. Biz ham o'zimiz ham yordam qilishimiz kerak. Наша школа находится относится к Махалле, а вот Турмуш. Мы относимся ко второму сектору. Нам оказывается очень большая помощь на сегодняшний день. Мы прошли программу «Абот Махаля», были проведены ремонтные работы. Школа стала светлой, чистой, уютной, красивой. Поменяла свой облик, внешний вид. Ну и, конечно, это было несравнимо то, что было раньше. Дети учатся теперь намного заинтересованнее, потому что для них все предоставлено только для учебы. Все удобства, все необходимые условия, вдохновляет их на будущее, чтобы они получали знания. Учителям предоставлены все удобства в школе для проведения уроков. Это, конечно, повышает стимул работать и обучать детей. Очень благодарны нашему президенту за его заботу о том, что он думает о будущем детей. O'rganishlar natijasida ushbu hududda bog'cha yoshidagi bolajonlarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga qamrab olishda ham ayrim muammolar bor ekani oydinlashdi. Muammoning yechimi sifatida mahallada 75 o'rinli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilib, zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi. Yana bir davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti kapital ta'mirdan chiqarilib, bolajonlar uchun zarur sharoitlar yaratib berildi. Bundan tashqari umumta'lim maktabida ham qurilish, ta'mirlash ishlari olib borildi. Yaratilgan qulayliklar natijasida 5 muhim tashabbus doirasida qo'shimcha to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yildi. Bir so'z bilan aytganda, aholi va mas'ullarning sa'y-harakatlari tufayli Obod Turmush mahalla fuqarolar yig'ini nomiga mos obod manzilga aylandi. Ta'mir chiroyli yakuniga yetkazilgan, stadionlar qurildi, kutubxonamiz ta'mirlandi, kitoblar ajratilgan. Hozir 5 tashabbus bo'yicha ham juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilyapti. 40 dan ortiq to'garaklar bor. Sport to'garaklarimiz juda ham ishlarini yaxshi olib borilyapti. Kompyuter savodxonligi bo'yicha ham to'garaklarimiz o'z faoliyatini olib boryapti. Kutubxona yo'nalishimiz bo'yicha ham shoira qizlarimiz to'garaklarda qatnashib kelishmoqda. 30 ortiq fan to'garaklarimiz ham mavjud. Bir o'quvchi 2 to'garakka ham jalb qilinadi. Maktabimiz o'quvchilarimiz soni 900 ga yaqin bo'ladigan bo'lsa, 1117 nafar o'quvchilarimiz to'garakka hozir qatnashib kelmoqda. Nurafshon shahri 4 sektor hududidagi Obod mahalla fuqarolar yig'inida 614 ta xonadon joylashgan bo'lib, ularda 2856 nafar aholi istiqomat qiladi. Hududda sektor rahbarlari tomonidan o'tkazilgan sayyor qabullarda aholidan kommunal sohaga oid ko'plab
yuzlab murojaatlar kelib tushgan edi. Shundan so'ng mahallaning 1.3 km ichki yo'llari shag'allashtirildi. Tashqi yoritish chiroqlari bilan to'liq ta'minlandi. Yangi ichimlik suvi quvurlari tortilib, aholi e'tirozlariga sabab bo'lgan kamchiliklar bartaraf etildi. Mazkur ijobiy o'zgarishlar odamlarni ham mavjud muammolarni hal etish, mahallalar obodligi yo'lida yanada faol va tashabbuskor bo'lishga undadi. Biz mahallamiz 4-chi sektorga biriktirilgan, 4-chi sektor rahbarlari xalq qabulxonalari bilan birgalikda tez-tez uchrashuvlar bo'lib turadi. Mana murojaatlarimiz joyida hal bo'lyapti hammasi. Mahallada Bahor, Navruz ko'chalari, Loy ko'chalarida shu ko'chalarimizga mana shag'allashib yonkalar to'kib berishdi. 11 ta ko'chamizda suvlar yo'q edi. 11 ta ko'chamiz ham suv bilan ta'minlandi. 4 ta ko'chamizga yoritgich chiroqlari qo'yildi. Oilaviy tadbirkorlik bo'yicha sektor rahbarlarimiz tomonidan yordamlar qilinyapti. Rahmat deymiz hammalariga. Xalq qabulxonasi va sektor rahbarlari tomonidan olib borilayotgan o'rganishlar davomida hududlardagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari bilan bog'liq kamchiliklarni aniqlash, zarur chora-tadbirlarni ishlab chiqib, muammolarni tizimli ravishda bartaraf etishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Nurafshon shahrimizda 3-7 yoshli bolalar sonimiz 3127 nafarni tashkil etib, hozirgi kunda 1908 nafar bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan. 7-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti Obod mahalla dasturiga tushib, mukammal ta'mirdan chiqdi va zamonaviy mebel jihozlar bilan, metodik qo'llanmalar bilan, o'yinchoqlar bilan to'liq ta'minlandi. Undan tashqari Dehqonobod mahalla fuqarolar yig'inida 60 o'rinli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti yangi qurildi va hozirgi kunda o'z ish faoliyatini olib bormoqda. 100 nafar tarbiyalanuvchilar ta'lim olmoqda. 1-chi sektorga qarashli Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 140 o'ringa mo'ljallangan 12-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 1968 yil qurilgan. 2019 yilda Obod mahalla dasturi doirasida 900 million so'm mablag' ajratilib, ushbu ta'lim muassasasida qurilish va ta'mirlash ishlari olib borildi. Yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida 2-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti qayta qurishga ehtiyoj bo'lganligi sababli yangi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti hozirgi kunda qurilishlar olib borilmoqda. 2020 yilda qayta qurishga ehtiyoj bo'lgan 2 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti qayta qurishga kiritildi va investitsiya dasturiga tushirildi. Bu tashkilotlarimiz 22-chi sonli va 23-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari. Hozirgi kunda 5 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari o'z ishini olib bormoqda. 2020 yilda yana 5 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari hujjatlashtirish ishlarini olib borilmoqda va 2020 yilni 1-chi choragida o'z ish faoliyatini boshlaydi. Shu bilan birgalikda 3-7 yoshli bolalar soni qamrovimiz yana yuqoriga ko'tariladi. Uyma-uy yurib aholi muammolarini o'rganish davomida kam ta'minlangan, ehtiyojmand oilalar, nogironligi bo'lgan shaxslar holidan xabar olib, ularga ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan ko'mak berilmoqda. 22 ta mahallamizda jami uyma-uy o'rganish jarayoni natijasida 107 nafar kam ta'minlangan oilalar ro'yxatga olingan. Bundan tashqari shahrimiz bo'yicha 650 dan ziyod nogironlik bo'lgan fuqarolarimiz mavjud bo'lib, aholidan manzilli xabar olish tashkil etildi. Bundan tashqari nogironligi bo'lgan fuqarolarimizga sektor rahbarlari tomonidan reabilitatsiya texnik vositalari, nogironlik aravachalari yetkazib berilib, ularning muammolari o'z vaqtida hal qilinib borilyapti. Odamlar buyuk maqsadlar yo'lida bir musht bo'lib birlashishi uchun ular har kuni o'z ichki quvvatini yangilab borish kerak. Buning uchun avvalo ularning xotirjam uyquga bosh qo'yadigan va bexavotir tong ottiradigan muqim turar joyi bo'lishi shart. Shu sababdan ham bugun aholini uy-joy bilan ta'minlash mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning eng asosiy yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Nurafshon shahrida ayni paytda fuqarolarni tegishli turar joylar bilan ta'minlash borasida keng miqyosli qurilish ishlari olib borilmoqda. 2018 yil davomida uy-joyga muhtoj 10 nafar fuqarolarga birinchi badalini to'lab berilib, ular uy-joy bilan ta'minlandi. Bundan tashqari 2019 yil 4 nafar nogironligi bo'lgan fuqarolar ijtimoiy uylar bilan ta'minlandi. Bu ijtimoiy uylarimiz shu fuqarolarga doimiy foydalanish huquqi bilan berildi.
yangi zamonaviy uylarga ko'chib kirgan. Uzoq yillardan beri mustaqil boshpanasiga ega bo'lishni orzu qilib, bugun ushbu ezgu niyatlari ro'yobga chiqqan baxtiyor fuqarolar orasida Jamshid Oripov va Suluxon Oripov hamda Umida Qodirovalar ham bor. Mazkur nogironligi bo'lgan ehtiyojmand oilalarga yangi uylarning boshlang'ich badal puli davlatimiz tomonidan to'lab berildi. Xonadonimizda 3 oila yashirdik. Biz 6 kishimiz, 4 farzandim, ayolim va men. Hech sharoitimiz yo'q edi uy olishga. Qiynalardik. U yerda men o'zim 2-chi guruh nogironiman. Yashash sharoitimiz og'ir edi. O'shaning uchun hokimiyatga uy joy masalasi bo'yicha murojaat qilgan edik. Shundan keyin Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan nogironligi bor fuqarolarga ajratiladigan boshlang'ich to'lovini to'lab berish sharti bilan berilgan xonadondan ajratib berishdi. Ko'chib kelganimizdan keyin kreditlarni to'lash uchun va oilamni, bolalarimni boqish uchun men yana hokimiyatga borib, mana shu uyimdan do'kon qilib, oilaviy tadbirkorlik qilish uchun amaliy yordam berishlarini so'radim. Ular meni bu murojaatimni ham eshitib, yaqindan yordam berishdi. Yashab turgan joyimizda bir xonasini ajratib tadbirkorlik qilishimga ruxsat berishdi. Shu bilan men va ayolim ish bilan ta'minlandi. Eng asosiysi oilaviy sharoitimiz ham yaxshilandi. Yangi uylarga ko'chib o'tganlarning quvonchi cheksiz. Ular mana shunday g'amxo'r davlatda yashayotganidan ulkan baxt xonadoni ostonasiga kirib kelganini quvonch ko'z yoshlari bilan ta'kidlashdan charchamaydi. Men Qodirova Umida, Nurafshon shahar Chig'iriq mahallasida turardim. Juda ham sharoiti og'ir edi. Bitta xonadonda 4 oila yashaymiz. Shundan keyin yangi namunali imtiyozli uylar qurilayotganini eshitib, Nurafshon shahar Xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qildim. U yerda menga shu yangi namunali uylarni berishligi mumkinligini aytishdi va meni sharoitlarimni o'rganib chiqdi. 3 xonali uy berishdi. Sharoitlari juda yaxshi, juda ham xursandmiz oilamiz bilan. Bolalarim ham xursand, juda ham xonalarimiz issiq. Bolalar uchun alohida xona, dars tayyorlash xonalari alohida. Hamma qulayliklarga egamiz. Bunaqa uylarda turaman deb hech o'ylamagandim. Uy joyga muhtojligimizni inobatga olgani uchun, bizga yordam bergani uchun kattagan rahmat deyman oilam nomidan. Juda ham xursandmiz. Muqaddas qadamjolar va ziyoratgohlarga boy. Har qarich yeri tabarruk Toshkent viloyatida bugun shahar va tuman markazlaridan tortib, eng chekki qishloqlarda olib borilayotgan keng ko'lamdagi ishlar vatanimizning obodligi va iqtisodiy yuksalish yo'lida munosib hissa bo'lib qo'shilmoqda. O'z o'rnida bularning barchasi yurtdoshlarimiz qalbida shukronalik, ertangi kunga ishonch tuyg'ularini mustahkamlaydi.